Yoqdimi? Qanday qarzin usul bu notavon qo'llaringni tutgani uchun, ko'zlaringga tikilgani uchun bu ko'zlarga qanday jazo bor? Hujumni boshlayver ey ayol. Faqat qayta umid bag'ishlama azoblardan ezilgan yurakka. Agarda sen qalbimga mehmon bo'lmak istasang, eshik qoqmay kirib kelaver. Kiraverishda yo'lakda sening surating osig'liq bo'ladi. Agar istasang uni qaytishingda o'zing bilan ola ket. Men qarshi emasman. Faqat qayta umid bag'ishlama azoblardan ezilgan yurakka. Chaqadigan nish bo'lmadi. O'tadigan tish bo'lmadi. Seni olib qolay desam qo'limdan hech ish kelmadi. Yoqasi tor keldi omad. Ochilmadi yo'llar nomard, seni olib qololmadim. Kechir meni sarfqomat. Bog'lab qo'ying bu notavon qo'llarimni, urinmasin yana sizni quchmoq uchun. Ayting, nega qidiryapsiz bahonalar? Xotiramdan bir umrga o'chmoq uchun. Yiqilaman mador tugab qarshimdagi yuragimni tepkilagan oyoqlarga. Ey berahim, ey ko'nglimni belanchagi, meni tashlab ketyapsiz. Qayoqlarga? Biz boshqa ko'rmaymiz bir-birimizni. Kuymaymiz visolning hijroni bilan, qo'l ushlab orttirgan gunohimizni yuvamiz ko'z yoshning marjoni bilan. Eslamaymiz hech ham visol to'yini. Ichgan qasamlar ham shunchaki ro'yo. Sevgimizga guvoh anhor bo'yini yashagaymiz tushda ko'rgandek go'yo. Biz boshqa ko'rmaymiz bir-birimizni. Yolg'on maktublarni yoqamiz yig'lab. Xumori tutmaydi izlarimizni, endi hech sevmaymiz yurakni cho'g'lab. Barchasi bir zumda kul bo'ldi qoldi. Xazonga aylandi sevgi gulshani. Biz yurgan yo'llarning izi yo'qoldi sevgining nomusi, shani. Biz boshqa ko'rmaymiz bir-birimizni. Ko'rsak ham shunchaki o'tib ketamiz. Oxiriga eltib bu umrimizni, o'lsak ham